Salom hammaga, sizlar bilan Detect. Bugungi videomizda sizlar bilan birgalikda suv skachasga qilishni o'rgataman. Video boshlanishidan oldin kim mani Detect promokodimni terib Discordimga tashisa, bonuslar bor. O'zim ishlatadigan приватный skript и плюс konfiglarni tashlab beraman unga. Birinchi qiladigan ishinglar любой bitta brauzerga kirib, поиск iga "support Rockstar" deb yozasizlar. Birinchi chiqqan saytga kirib, kirganingizda o'ng tomon tepada "submit request" turadi, o'shani bosasizlar. И bu yoqdan account, account settings, linking, unlinking accounts. И pastga tushib, "submit ticket" degan joyiga mani Telegram kanalimdagi tekstni copyright qilib tashlaysizlar. Tashlaganingizdan keyin ozgina tepaga chiqib, bu Epic ID degan joyiga Epic ID larni yozasizlar, qovus olib tashlab, и social club email joyiga sociallar emailni, o'sha ulagan emailinglarni и social club nickname'inglarni yozasizlar bu yoqga. Qovus olib tashlaysizlarmi, qovus ichidan, вообще farqi yo'q. Ikkinchi qiladigan ishinglar bu Epic account учетный запись inglarni skrinshot qilasizlar и Rockstar учетный запись inglarni skrinshot qilasizlar. И mana shu yerga tashlaysizlar. Bu qilib tashladim mana. Jo'nataverasizlar. 2-3 kunning ichida sizlarni soshkilarni отвязка qilib beradi. Поддержка. Sizlarga просто kutish qoladi, bo'ldi. Video yoqqan bo'lsa, like, подписка bosib ketinglar. Sizlar bilan Detect bo'ldi. Promokod Detect.